O'zbekiston bozorida 29950 deb baholangan va BYD Song Plus Champion versiyasiga raqobat qila oladigan deyilayotgan iCar brendidan EQ7ni ko'rib chiqamiz. Yilim tobora yakuniga yetib boryapti. Bu yil yangi ikkinchi qo'l avtomobillari narxi tushgani va ularni foydasi ozroq kamaygani bilan eslansa kerak. Nima uchun buni aytayapman? Sababi bu yil 2023-yilda 18000 20000 dan yuqori bo'lgan avtomobillarni haqiqiy raqobat boshlangan yil bo'ldi. Chunki bu yilda o'sha sezildi, raqobatlar sezilgani uchun narxlar tushdi. Lekin hamon 18000 20000 dan past avtomobillarga raqobatchi umuman deyarli yo'q. Hop, iCar brendi kirib keldi bu yil. Oktyabr oyida prezentatsiyasi bo'ldi. O'zbekistonga rasman kirib kelishi boshlandi. Bu qanaqa brend? Mana shu vaqtda bizga kirib kelayotgan brendlarga o'xshab, ba'zilari sifatsiz, ba'zilari eksportga mo'ljallanmagan. Bu o'shanaqa brendmi degan savolga javob beraman. Bu iCar brendi 24 yillik ilmiy izlanishlar, tadqiqotlar uchun ochildi, tashkil qilindi. Range Rover'larni qisman moliyalashtirish tizimi bor. Nima uchun Range Rover'da aytayapman? Sarliroq yana aytib o'taman nima uchunligini. U xullas bu yozuvlar iCar nomini beradi. Har bitta harfni o'zini ma'nosi bor. Lekin biz uni iCar deb o'qiymiz. iCar deb o'qish to'g'ri emas. EQ7 deb nomlangan birinchi avtomobilimiz temir fosfat bateriyasi bilan emas va natriy fosfat bateriyasi bilan jihozlangan holatda kelish kerak edi. Ammo hozirgi birinchi partiyalarda hali ham temir fosfatli bateriya bilan kelyapti. O'zi natriy fosfat qanaqa? Unga ham hozir javob berib o'tamiz. Old ko'rinish haqida gap ketganda, birinchi navbatda bu BYD Championni qaysidir prototipi yoki o'xshashlik jihati borligini bilishimiz mumkin. Old faralar tendensiyaga mos qilib o'tilgan, undan tashqari mana bu qoshchalar esa dashing avtomobilimizga biroz o'xshab ketadi. Bir ko'rishda xullas Championga o'xshatishimiz mumkin va Championga o'xshatganda ham tana tuzilishi va gavdasi jihatdan Championni juda ham yaqin. Deyarli 5-6 santimetr farq qilmasa deyarli bir-birini gavdasini takrorlaydigan bir xil hajmdosh avtomobil hisoblanadi. Oldi haqida qisqa bu yerda yozuvlari iCar, faralar hammasi LED qilib o'rnatilgan. Avtomobilning yon tomoniga keladigan bo'lsak, qavariq uslubdan tashkil topgan va oval simonlik bunda ham ancha yaqqol ko'rinadi. Oynalarga e'tibor beramiz. Yon ko'zgu oynalarimizda NFC tugmasi, ya'ni NFC funksiyasi mavjud. Telepozona bor va 360 kameraning yon tomoniga javob beradigan funksiyasi bor. Diskalarga keladigan bo'lsak, bu joyda 20 dyumlik diskalardan foydalanilgan 245 45 R20 hajmi yaxshi va yumshoq shinalar, diskasi chiroyli, o'ziga xos. Va bu avtomobil 18lik diskalarda ham taqdim qilinyapti. Mana bu krelani ustki qismiga plastik bilan motiv qilingan umumiy kuzovdan ajralib turibdi. Bu shahar uslubiga mo'ljallangani uchun shuni shunchaki dekorativ element sifatida baholash mumkin. Avtomobilning balandlik eng past nuqtasi ham 17 santimetrdan balandroq hisoblanadi. Batareya qismini ham shu joyda gaplashib ko'tish kerak. Bu avtomobilning batareyasi temir fosfatdan tashkil topgan, ya'ni 67 kilovatt soatlik temir fosfat batareyasi jihozlangan va Katl kompaniyasidan olingan. Bu yerda bitta narsa kalitsiz kirish tizimi mavjud emas. Buni sabab bor, chunki bu yerda NFC bo'lgani uchun kalitsiz bez ključevoy dasturdan voz kechilgan. Tepa qismida railing qora rangda va tom panorama qilib ishlangan va pastki qismda ham aynan o'sha zarblarni yutish uchun qora plastiklardan foydalanib o'tilgan. Yon tomonlarida tabiiyki elektromobilni quvvatlash uchun portlarimiz mavjud. Bu yerda 220 voltga mo'ljallangan kichik zaryadlash, ya'ni AC zaryadlash tizimi mavjud. Orqa tomonlariga mana bu joyga e'tibor berasiz. Mana bu joyda yozuvi O'zbekiston uchun haqiqiy eksportni bo'lib kelayotgan avtomobil. Shundan ham bilsak bo'ladi. Xitoy uchun emas, chisti eksportni versiyadagi avtomobil. Endi bu tomoniga, orqa tomoniga ahamiyat berishimiz kerak. Orqa tomoni ham qarang qanaqa chiroyli qilingan.
Shunchaki tendensiyalar va o'ziga mana bu uslub o'ziniki menimcha. Buni BYD-larga o'xshatish mumkin emas. BYD-ga o'xshab ketadigan jihati bu tana tuzilishi va tana tuzilishidagi hajmlar bir-biriga juda ham yaqin bo'ladi. Shuning uchun BYD-ga o'xshatadi. Lekin pishiqlik darajasi ancha pishiq. Chunki bu avtomobilni tana tuzilishida kuş uyası simon üslubdan faydalanırken Pekin'de hem de stadyonun aynı kuş uyası üslubudur. Nima uchun? Çünkü tabiatan kuşlar inanı juda mükemmel kuruşadı ve büzülmeydi, ağlamaydı. Deyem müsteşmesiz, hareket kılmasız sal nasıl büzülmeydi diyen bunlar. Çünkü kuzuf ne? Mayda mayda bölgelerde bölgen halatta kılışken ve alüminyum ve kuşumçu elementlerden taşkil topgan. Bu avtomobilni 25%-30% geçe yengilroq qiladi ve yürüyüş masrafını ko'paytirdi. Şu o'rinda pişiq material bu Range Rover ve başka kompaniyalar Land Rover'larda mana şu kuzuv turidan qisman foydalangan. Bu Xitoyda birinchi texnologiya bo'ldi ve şu bo'yicha nominatsiyani ham aynan iCar brendi xarid qildi. Ya'ni shu narsaga erishdi. Bu orqa tomonlari juda ham chiroyli parktron datchiklari, iCar yozuvi, 207 yozuvi, bu yoqda tumankalarimiz, qaytargichlarimiz barchasi o'rnidan jihozlangan va mana bu joyga tepalarga pastlarga ham juda ham urg'u berib o'tilgan. Kuzovimiz ancha-muncha pishiq qilib yasalganligini bilsak bo'ladi. BYD avtomobillarga raqobatbardosh bo'la oladigan, lekin shu o'rinda Tesla'ni funksiyalarini takrorlanadigan avtomobil hisoblanadi. Chunki bu avtomobilda old kapot qismida ham aynan xuddi Tesla'larga o'xshagan, ma'lumdirki, bir chamadoncha yoki nimani sotib qo'yish uchun joy qoldirib o'tilgan. Bu nimani anglatadi? Bu avtomobilimiz bugungi tendensiyalarga xos tarzda zadniy privid, ya'ni orqa g'ildiraklarini yetaklovchi qilib yasalgan va motor qismi ham aynan orqa qismda va ba'zi elementlar mana shu kapot tagida joylashtirib o'tilgan. Ushbu avtomobilimizda motor qismida, ya'ni elektromotor foydalanilgan va u 212 ot kuchini ishlab chiqara oladi va zadniy privid, ya'ni orqa g'ildiraklari yetaklovchi va 8 soniyada 100 tezlanishga olib chiqa oladi va avtomobilimizning batareyasi 67 kilovat soatga teng. Elektronik tarzda ochiladigan bagaj va orqa qismida ham oldi qismidan ko'proq vaznga ega bo'lgan yukxona hajmi bor. Bu yerda 400 litrcha yukxona va 3 kilovat soatga mo'ljallangan o'zini zaryadlash tizimi bor. Ya'ni zaryadchigimiz bor qo'shimcha. Mana bu avtomobilni Bluetooth desa ham bo'ladi, ya'ni NFC kartasi mana shu avtomobilni mana bu joyga qo'yish evaziga keyin hech qanaqa tugmalarsiz tormozni bosish evaziga avtomobil zavodlik bo'ladi. Ya'ni knopkalardan ham, stop startlardan ham, kalitlardan voz kechilgan bu avtomobil. Minimalizm o'ta yuqori va shu o'rinda tushunarli va erkin uslubdan foydalanilgan. Joylashingiz, joylash ancha-muncha yaxshi va avvallari avtomobillarni faqat 3 pozitsiyada saqlash bor edi, lekin bu avtomobilda nechta pozitsiya desangiz, har birta harakatingizni ham saqlab qolish imkoniyati tug'ilgan. Bu yerda hech qanaqa tugmalar yo'q, faqatgina havoni yo'naltirish uchun mana bu surg'uch elementlardan foydalanilgan. Mana bu joyda rulda esa xuddi Tesla'larga o'xshab 2 shaybacha va ko'p funksionalli shayba o'rnatilgan. Richaklar esa, ya'ni selektorlarimiz mana bu richakka o'rnatilgan. Va eng yutuqli jihatlardan biri avtomobil to'liqonli rus tilida, menyusini to'liqonli rus tilida boshqarsangiz bo'ladi. Undan tashqari juda ko'p funksiyalar ishlaydi. Misol uchun adaptivni kruz kontrol, avtotormoz, palasani ushlash tizimlari va video registrator tizimlari, bularni barchasi bor. Bu yerda esa simsiz quvvatlash, aqlli tarzda esa bu yoqda Type-C zaryadlash tizimi ham pastki qismda o'rnatib o'tilgan. Type-C ham bor ekan dedi. Endigi narsalar esa bu xushbo'ylantiruvchilar. Avtomobilda 3 hidni beruvchi xushbo'ylantiruvchi bor, lekin bir qarashda SIM karta deyishingiz mumkin. Bu qizdirish uchun bu yoqdan elektr qisman elektr qizdirish vazifasini bajaradi va bu yerdan xushbo'y hid sizni saloningizda o'zi avtomatik tarzda xushbo'ylantirib turish funksiyasi bor ekan. Endigi narsa bu mana bu magnetlangan yoritish tizimi va mana bu joydan ranglarni ham o'zgartirsangiz bo'ladi. Siz mana bu joyga oldiroq telefon qo'yish uchun joy qoldirib ketganda siz to'g'ridan to'g'ri video olishingiz imkoniyati bo'ladi. Lekin bu haydash uchun zararli. Va mana bu funksiyalarimiz ham o'rnatilmasdan qolmagan. Va undan tashqari rulimizda ham qizitish funksiyasi mavjud. Bu elementlarni albatta siz monitordan funksiyalarga kirib bajarishingiz mumkin bo'ladi. Bu hammasi kiritilgan. Rus tili eng muhimi.
ve barcha funksiyalari optimal tarzda O'zbekiston sharoitida ishlayapti. Keyingi bosqichlarda albatta SIM karta o'rnatilish masalalari qo'yilgan. Tez orada aynan SIM kartalik 207 avtomobillarni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Yana bitta avtomobilning eng bir muhim jihatlaridan biri knopka yo'q. Yonishi ma'lum, lekin o'chirishi nima bo'ladi? O'chirish esa mana bunday tarzda 3ta chaqmoqchani 3 marta bosish evaziga avtomobilni o'chirish mumkin. Mana avtomobilimiz to'laqonli o'chib bo'ldi. Ya'ni 3ta mana shu tugmani bosganingizdan keyin avtomobil o'chadi. Yoki mana bu NFC kartasini ketayotganingizda bitta quloqiga bitta teginib ketsangiz ham, ya'ni oyna tashqarini ko'rsatadigan ko'zguvimizga bitta teginib ketsangiz ham, avtomatik avtomobil o'chadi. Demak, mana shunaqa funksiyalarni qo'llab-quvvatlayotgan yana bitta jihati avarinkamiz mana bu joyda joylashtirilgan. Ha, to'g'ri, bu yerda noqulay-ku, qanaqa qilib deyishingiz mumkin, lekin yana bitta jihati, bu avlod avtomobillarida avariyali situatsiyada, ya'ni avariyali holatlarda o'z avtomatik avariyali tormozni yoqadi. Siz faqat rahmat aytish uchun yoki boshqa joylarda ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Noya avariyali holatga tushmang. Lekin orqa tomoniga kelamiz. Orqa tomonda qancha joy borligini tekshirib ko'ramiz. Orqa tomoni ham ancha-muncha keng, yetarlicha sizni yaxshi ketishingizni ta'minlab bera oladi. Bu yerda podlokovnik, ya'ni tirsak qo'yish uchun joy ham mavjud. Mana bu o'rindiqni elektronni orqadan ham sozlash mumkin. Panorama tom va svetlarni, ya'ni chiroqlarni o'chirib yoqish va mikrofon tizimi, ya'ni orqa tomonda ham Bluetooth ga ulanganda qo'ng'iroqlarga orqa tomonda ham javob berishingiz mumkin bo'ladi. Xavfsizlik ancha-muncha yuqori, zo'r. Ichkini ko'rib o'tdik, endi haydab ko'ramiz. Qani yana qanaqa funksiyalari bor ekan. Demek ki avtomobilimizni test drive, ya'ni haydab ko'rish jarayonini boshladik. Lekin yurishlari ancha-muncha yumshoq. Yurganda siz mayinlikni sezasiz, tortishlari ham zo'r. Yana bitta narsa, haydaganda shuni bildimki, elektromobil baribir chaqqon. Salonlarimiz, ya'ni iCar salonlaridan kelsangiz bo'ladi, xarid qilishingiz mumkin. Narxi 29.950 baholangan va bu 512 km yurish masofasini bosib o'ta oladi. 67 kWh akkumulyator sig'imi bor. Championdan biroz qisqaroq yurish mumkin, lekin bunda bu avtomobillarda 5 yil garantiyasi bor, ya'ni 5 yilgacha sifat kafolati bor. Undan tashqari 8 yil akkumulyatoriga garantiya beriladi. Agar nu tomoni, agar avtomobilni siz chegaradan, ya'ni siz rasmiy dillerlardan olib kelmasdan to'g'ridan-to'g'ri Xitoydan olib kiraman desangiz, bloklanib qolish tizimi bor ekan. Ya'ni chegarani o'tgandan so'ng 2 soat ichida sizni ogohlantiradi, 50 tezlikdan oshmaydi. Keyin esa avtomobil to'liqonlik bloklanib qolish mumkin ekan. Ya'ni mana shunaqa tizim bilan chiqayotgan ekan bu hozirgi elektromobil. Ya'ni faqat rasmiy dillerdan xarid qilish tavsiya etiladi. Mana shunaqa iCar avtomobili. Palasa chizish, hamma narsani o'qish, tezliklari, tortishi juda ham ajoyib ekan. Menga yoqdi shaxsan. Sizni ham haydab ko'rib, test drive qilib, mana shu iCar avtomobilni xarid qilishni tavsiya etamiz. Minimalistik rullariga metod desangiz, minimalistik va o'sha minimalistik bo'lishdan tormozlarni olishini juda ham endi baribir hozirgi avtomobillar to'liq yaxshi ishlaydi. Hozir biz mahallamiz ichida o'sha politsiyalarni bosib o'tgan holatda haydab ko'ramiz. Sport, Eco, Comfort rejimlarda standart, ya'ni standart, Comfort va Eco rejimlarda avtomobil harakatlana oladi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu joyda Face ID tizimi bor. Bu Face ID hozir bizning kunda ishlamaydi, lekin akkaunt ochilgandan so'ng esa biz faollashtirganimizdan keyin xudo xolasa yuzni nazorat qilish, uxlamasligingizni nazorat qilish funksiyasi bo'ladi. Mana shunaqa tafsilotlari. Narxi ham 29.950 ekan. Xavfsizligi ham yuqori, sifati ancha ajoyib va rasmiy dillardan iCar showroomlaridan yoki Chitur showroomlaridan xarid qilsangiz bo'ladi.